Sog'lik kishilar boshidagi eng muhtasham tojdirki, uni faqat sog'lom odamlar ko'ra oladilar degan ekan bir donishmand. Rostdan ham shunday. Ayni paytda mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimi borasida amalga oshirilayotgan islohotlar ana shu maqsadga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Bugungi ko'rsatuvimizda ham hududlarda bu borada amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tamiz. Nafaqat Andijonda, balki butun vodiyda tajribali ko'z shifokori Muhammadjon To'rayevni juda yaxshi bilishadi. Uni qo'li yengil shifokor deb aytishadi. Odamlar unga ishonishadi. Shuning uchunmi u kishini hamisha qizg'in ish ustida uchratasiz. Mana bugun ham Muhammadjon To'rayev va uning shogirdlari shifo izlab kelgan kishilarni ko'rikdan o'tkazmoqda. Muhammadjon To'rayevning sohada ishlayotganiga 20 yildan oshdi. U Andijon tibbiyot institutida o'qib yurgan paytlardayoq ko'z shifokori bo'lishni niyat qildi. Buning uchun faqat o'qish, izlanish, maqsad sari dadil intilish kerakligini yaxshi bilar, tuni bilan kitob o'qir, tong saharlab yana darslarga yugurardi. Albatta, uning bu mehnatlari besamar ketmadi. Yuqorida aytganimizdek, Muhammadjon To'rayevni bugun ko'pchilik o'z kasbining ustalaridan biri sifatida e'tirof etadi. Qahramonimizning aytishicha, bunda ustozlarning xizmati beqiyos. Qimizda bir gap bor, hech narsa bo'sh joyda paydo bo'lmaydi degan. Albatta, albatta. Ana shu ma'noda sizni mana shu tibbiyot sohasiga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Har bir kasbga bir tanlashda kimdir sababchi bo'ladi, siz aytganingizdek. Avvalambor rahmatli otamiz juda bir yaxshi insondilar. Juda hali doktorlarni yaxshi ko'rardilar. Shu doktor bo'lishni orzu qilardilar. Shu hech eslamayman, juda ko'p eslayman. Shu menimcha shu 9-10 sinfda o'qiyotganimda meni shu shogirdlikka bergan, hali institutga kirmasimda shu mana biz eng avvalambor shu institutga kirib o'qib yurishlarimizda juda ko'p sababchi bo'lgan rahmatli ustozimiz o'tib ketdilar, Habibulla Abduxalikovich. Habiblarga demak bu inson juda katta menga bir ustozlik qilganlar. Ko'z kasalliklari bo'yicha bo'lishimga siz Muhammadjon siz doktor bo'lasiz, ko'z doktori bo'lasiz deb shu menga talqin berganlar. Shuning uchun mana institutni bitirib Andijon viloyati o'sha oliygohi, tibbiyot oliygohida kafedrada yurgan paytlarimizda mana juda ustozimiz Alisher Rahimovich Xudoyberdiyev kafedra mudiridilar. Men bu yerda mashhurlarga yonlarida yurib, biz shogird bo'lib juda ko'p yillar yurganmiz. Albatta shu ustozlarimiz tufayli bizni shu to'g'ri yo'lga yo'naltirib, shu o'qishga, ilmga, kasbga mehr qo'yishga shu ustozlarimizdan o'rganganmiz. Shu ustozlarimiz shunaqa nasihatlari bo'lardi. Biz hech kimdan kam emasmiz. Nimaga chet elliklar qilgan narsani biz qila olmaymiz? Mana men eslayman, shu ustozimiz bilan Alisher Rahimovich bilan o'sha 90-chi yillarida mana sun'iy gavhar deymiz, juda ko'p shifoxonalarda qilishyapti. Farg'ona vodiysida birinchi marta shu kafedrada qo'yganmiz. 85-chi yilda 5 yil oldin Tashmiyda qo'yishgan. Toshkentdan keyin ikkinchi bo'lib biz Farg'ona vodiysida biz boshlaganmiz sun'iy gavhar qo'yishni. Doimiy izlanish, o'qib o'rganishdan to'xtamaslik har qanday sohada muvaffaqiyat kaliti deydi qahramonimiz suhbatimiz davomida. Muhammadjon To'rayev nafaqat yurtimiz, balki xorijlik hamkasblari bilan ham doimiy fikr almashib, tajriba orttirib bormoqda. Konferensiyalarga boramiz. Ko'rsangiz bir juda ham bir hali kerakli yangiliklar shu fanda yoki o'sha mana biz meditsinamizda shu qilayotgan operatsiyalarimizga yangiliklarni o'rganib kelamizda. Shu narsa juda katta foyda beradi. Ko'z insonning eng nozik a'zolaridan biri.
Shu bois tibbiyotda eng murakkab jarrohlik amaliyoti ham ko'z jarrohligi hisoblanadi. Bizning shifoxonamizda shu ko'z eng og'ir kasalliklari bo'lgani uchun mana ko'zga qon quyilib qoladi yoki ko'zni shu ichki pardasi deymiz, o'zasli ko'z olmasi 3 qavatdan iborat. Demak, bu ko'zning eng ichkaridagi shu qavati eng nozik pardasi deyiladi. Shuning uchun ham buni respublika miqyosida sanoqli doktorlar shug'ullanishadi bu operatsiya bilan, chunki juda o'ziga yarasha murakkab, og'ir, uzoq davolanadigan kasalliklar hisoblanadi. Shu ko'zning ichidagi shu pardasi ko'chishi yoki qon quyilish qo'yilgan davrlarda shu operatsiya jarayoni uzoqroq davom etadi. Boshqa operatsiyalarga nisbatan shuning uchun ham bemor bilan operatsiyadan oldin juda ham bir yaxshi gaplashib, bu ko'zning holatlarini tushuntiramiz. Chunki operatsiya og'ir operatsiya bo'lgani uchun ko'rish qobiliyatlari qay darajada bo'lishlarini hammasini biz oldindan tushuntirib aytamiz. Oxirgi shu 1 yil davomida shu yangi klinikamizni ochganimizni davomida bir yuzlab bunaqa bemorlar operatsiya bo'ldi. Chet eldan olib kelingan yangi apparatlar yordamida yangi shu tekshiruv ishlarini olib borganligimiz natijasida shunday yaxshi natijalarga erishdik. Qahramonimizning aytishicha, bugungi kunga kelib butun dunyoda oftalmologiya sohasi jadal rivojlanib ketdi. Bir paytlar soatlab qilingan jarrohlik amaliyotlari endilikda qisqa vaqtda amalga oshirilmoqda. Men eslayman, shu 80-90 yillari eslayman. Shu paytda bunaqa yangi zamonaviy bir texnika apparatlarimiz bo'lmasida shu eski uslubda ishlar edik. Mana bemor shu bir hafta 10 kun davomida shu bitta bemor shu shifoxona koykasini band qilib yotilar. Chunki oddiy usullarda qo'lda bunaqa paytlarda lazer apparatlari yoki bunaqa mikrojarrohlik apparatlari bo'lmasdi. Mana 90-chi yillardan keyin shuni eslayman, shu Moskvadan kelgan davrimda shu bitta narsani esladim. Shu oddiy bir martalik shprislar. Bir 2 gramlik, 1 gramlik deymiz. Shu bu yerga kelganimizda shu shprislarni topolmaganmiz. Hali ko'p martalab ishlatiladigan shprislarda ishlatganmiz. Buni qaynatilar edi, boshqa qilib yana mana mustaqillikimizni yuzasidan chegaralar ochildi. Shuning uchun ham bizni mana mamlakatimizga juda ko'plab chetdan, ayniqsa mana apparatlar sotib olayotgan davrimizda bojlar olib tashlangan. Shunaqa qonunlar chiqdi. Shuni evaziga butun respublikaga tibbiy asbob-uskunalar demak kirib keldi. Buni natijasida mana o'ta rivojlandi. Bizni tekshirishlarimiz, tashxis qo'yishimiz, operatsiya qilishimiz, demak bular yana ham tezlashib, yana ham chiroyli tez. Hattoki mana hozir bemorlarimiz shu shifoxona shuda hattoki qolishmaydi. Kelib, operatsiya bo'lib, 1 soat yoki 2 soatdan keyin o'z uylariga ketishi mumkin. Shu darajaga demak shu meditsinamiz rivojlandi. Bu apparatimizda lazer bilan ishlash jarayonida ko'zda miyopiyaning yuqori darajalardagi ko'z tubidagi o'zgarishlar, ya'ni degeneratsiyalarda ko'zni o'sha to'r parda ko'chish asoratlariga oldini olish maqsadida ishlatiladigan lazerlarimiz va sahr kasalliklarida ko'z ichki tubidagi o'zgarishlarni davolash maqsadida ishlatamiz. Mana bu apparatimiz ko'zni ichki bosimi oshishi, ya'ni glaukoma kasalligiga da ishlatiladigan lazerimiz hisoblanadi. Muhammadjon To'rayev xususiy klinika ochishni maqsad qilganida hech ham ikkilanmadi. Chunki unda bu borada yetarli tajriba to'plangan va o'ziga bo'lgan ishonch yuqori edi.
Albatta mamlakatimizda xususiy tibbiyot rivojiga qaratilayotgan e'tibor, yaratilgan imkoniyatlar ham bu jarayonda muhim ahamiyat kasb etadi. Tibbiyotdagi turli sohalar, nafaqat markazda, balki viloyatlarda, hududlarda tashkil etish, sifatli tibbiy xizmatni kengaytirish haqida ko'p gapirilyapti hozir. Klinikangizda ayni kunda qanaqangi mana shu jarrohlik amaliyotlarini o'tkazyapsizlar? Shifoxonamizni ochishimizga ham sabab chet elda qanday operatsiya bo'layotgan bo'lsa, shu operatsiyalarni shu bizning shifoxonamizda bo'layapti. Masalan, oddiy misol mana ko'zga qon quyilishi yoki ko'zga to'r pardasini ko'chishi deymiz. Yoki juda ham mana qan lazerli operatsiyalar mana o'zi yangilik bo'lib chiqdi. Shular shu klinikamizni shunaqa shu markaz qilib ochganmizki, shu bemorlarimiz mana shu uzoq joylarga yoki chet ellarga bormasin degan maqsadda. Hattoki mana o'tgan yili bir chet eldan ham biz shifokorlar kelib juda ham hali havas qilib yaxshi tilaklar aytib ketishdi. Hindistondan kelishdi, Germaniyadan kelishdi, ko'rishib, bizni ko'rib, bizni sharoitimizni ko'rib, biz olgan shu apparatlarimizni, diagnostika apparatlarimizni ko'rib hayron qolishdi, ko'rsangiz. Shunday shu Andijon viloyatida ham bo'lar ekani qissa deb juda ham hali xursand bo'lishdi. Bizga qo'shimcha yo'l-yo'riqlar aytishdi. Biz hozir ham ular bilan bog'lanib, tanib turamiz. Demoqchiman, mana Farg'ona vodiysida shu bizning shifoxonamizda shuni ko'zda eng og'ir kasalliklari demak operatsiya bo'lyapti. Bundan bo'layotgan natijalarni ko'rib biz o'zimiz ham xursandmiz. Bu yerda mana o'zimiz shifoxona ochganimizda mana 28 demak odamga ish o'rni yaratdik. Demak bu yerdagi ularning maoshlari ham sezilarli darajada haliga yuqori demoqchiman, ular hammasi xursand. Shuning uchun demak bu yerda olingan shu apparatlarimiz, boshqalar hammasi chet eldan keltirilgan. Germaniya, Hindiston deymizmi, shu Amerika Qo'shma Shtatlaridan, demak shuning uchun mana chet elga borsangiz, mana Moskva yoki chet el o'yinlariga borsangiz, qanaqa apparatlar bo'lsa, hammasi bizda bor. Shuning uchun biz hali yana bizning orzularimiz ko'p, hali kelgusida bundan ham yoki boshqa yana yuksakroq shunaqa ishlar qilishga harakat qilamiz doimo. Ko'rib turganingizdek, ushbu klinikada bemorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Har bir xona zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Davolashda ham eng ilg'or tajribalardan foydalanilmoqda. Bu ezgu ishlarda unga shogirdlari kamarbasta bo'lishmoqda. Shogirdlariga men doim aytaman, kitob o'qinglar. Kitob o'qisangiz, demak bu kitob bu xazina. Bu juda katta bir boylik. Shuni yaxshi o'qisangiz, siz hayotda qiynalmaysiz, yaxshi shifokor bo'lasiz. Yaxshi shifokor bo'lsangiz, siz orqangizdan bemorlar istab kelishadi. Sizi shu xodimlaringiz, shu bemorlaringiz soni ko'payadi, chunki siz yaxshi shifokorsiz. Agar hayotda yaxshi shifokor bo'lmasangiz, sizni hech kim istab kelmaydi. Deb men ko'p shu nasihat qilamiz, aytamiz. Xudoga shukr, demak, mana shogirdlardan ko'nglim to'q. Juda ham o'sha biz aytganimizdek sohalarni yaxshi egallab boryapti. Mana kelgusida men o'ylayman, mana o'zimizga o'xshagan ko'plab hali doktorlar chiqaramiz bu yerdan. Ustozimiz 8 yilga yaqin yonlarda yurib, bizga ilmlarini, hunarlarini, shu kasbdagi bo'lgan barcha yaxshi ishlarni o'rgatib kelmoqda. Bu insonni haqida ko'p gapirsa, soatlab gapirsak bo'ladi, chunki juda mehnatkash, bizga eng yoqqan, menga ko'proq yoqqan shu Mahmudjon akamni yaxshi mehnatkashligi, insonlarga doim yordam berib kelishligi. Men necha yildan beri yonlarda yurib, o'zim guvohi bo'lganman. Shuncha yil bo'lsa ham bemorlardan o'zining yordamini ayamaydi. Bu insonni kamtarligi eng yuksak baholayman. Bizga jarrohlik amaliyoti va davolash usullari barcha qo'ldan kelganki ilmlarini berib kelmoqda.
Biz şagirdlari bundan juda ham xursandmiz. Xudo xohlasa bularni o'rgatgan amaliyotlarini hamma barchasini hayotda tatbiq etishga, xalqimizga xizmat qilishga harakat qilamiz. Bu yerda ishni boshlaganimga hali uzoq vaqt bo'lgani yo'q. Kelgan bemorlar xuddi o'zimizni akamizdek, ukamizdek, buvimiz, buvamizdek muloqotda bo'lamiz. Ularni o'zimizga juda yaqin olamiz. Qo'limizdan kelgan barcha yordamlarni ko'rsatamiz. Kerakli muolajalarni doktorlarimiz bajarganda yordamlashamiz. Operatsiyadan so'nggi holatlarda bemorlarni ko'zini ochganimizda ularni xursandchiligini ko'rib o'zimiz ichimizga sig'maymiz. Qo'limizdan shu ish kelayotganidan xursamiz. Sog'ligini, bemorlar sog'ligini tiklayotganda o'zi hissalarimizni qo'shayotganimiz uchun juda ham xursandmiz. Yana bir jihat. Ushbu klinika Hindiston, Janubiy Koreya, Rossiya, Polsha, Ukraina kabi mamlakatlarning yetakchi tibbiyot muassasalari bilan doimiy hamkorlik qilib, o'zaro tajriba almashib kelmoqda. Mana biz chet elga ko'proq boramiz shu ilm sohasida, shu kasb sohasi bo'yicha fikr almashinish. Demak, mana Rossiya davlatlarida chet mamlakatlarga har yili shunaqa biz uyushtiriladi, shu oftalmologiya sohasi bo'yicha konferensiyalar bo'ladi. Albatta borib qatnashishga harakat qilaman. Albatta shu yerdan bir narsani o'rganib, bitta yangilik olib kelib, albatta biz shu xalqimizga yordami tegadi deb o'ylayman shu. Klinikamiz mana o'tgan yili o'z faoliyatimizni boshladik. 19-yil sentyabrdan boshlab. Shundayki mana bizning klinikamizda shu ko'z kasalliklarining eng og'ir kasalliklari kelib bizga murojaat qilishadi. Bunda shu bilamizki ko'p insonlar shu mana bitta ko'zlari ko'rmaydi, boshqa yoki shu bitta ko'zlari bilan yashaydi. Oxirgi paytda shu yagona ko'zam juda ham xiralashib, shu ko'rmay qoladigan darajaga yetib kelishadi. Bunday vaziyatlarda demak har birta bir vrach ancha o'ylanadi, ko'p fikrlar yurgizadi. Shu operatsiya jarayonimiz qanday o'tarkin, qanday bo'larkin degan holatda yoki chuqur tekshirishlar albatta qayta-qaytadan shu o'tkaziladiki, shu bemorni shu yorug' dunyoga yana qaytarish uchun shunday holatlar bo'ladi. Shu operatsiya jarayonida o'ziga yarasha murakkablik bo'ladi bunaqa ko'zlarni ko'pida. Shuning uchun albatta bu operatsiyadan keyin juda ham yaxshi jarayon o'tgani bilan inson biz doktorlar kechasi bilan bir uyqumiz kelmaydi. Ertaga shu tezroq borib ko'rsam, shu bemor yorug' dunyoni ko'rsa qanday holatda ekan, qanday uxladi ekan, bu kechani qanday o'tkazdi ekan degan bir fikrlar bo'ladi. Albatta eng quvonchlisi shu insonlarda shu ertalab shu ko'rib, shu insonlarda ko'zlarida shu juda quvonchni ko'rib, hamma qilgan mehnatlarimiz, charchagan shu qiyinchiliklarimiz boshqalar hammasi chiqib ketadi. Hayotda inson uchun eng qadrli narsa salomatlikdir. Shifokorlik esa eng sharafli kasblardan biri. Bemorning sog'lom hayotga qaytganini ko'rish, ularning minnatdorligini eshitish har bir shifokorga kuch berishi, o'z kasbidan faxrlanish tuyg'usini kuchaytirishi shubhasiz. O'zim yaxshiman, Xudoga shukr. Ko'zimni operatsiya qildirdim, bundan 6 oy oldim. Juda yaxshi chiqdim. Endi ikkinchi ko'zimga keldim. Oldingi safar ko'zim ko'rmaqil oldi. Yaxshi, Xudoga shukr hozir. Endi kataraktasini oldiraman. Doktorlarimizga rahmat. Yaxshi ko'rayapti. Shunchun men bunisini qildirgani keldim. Xudoga shukr. Bu yerga kelishimdan oldin 3-4 yil chap ko'zim xiralasha boshlab 10-chi noyabr kuni operatsiya qilishdi. Xizmatlari shunaqangi zo'r ekan, ta'rif yo'q. Hammalari yaxshi, xushmuomala odamlari.
Endi meni tilagim bularga doktorlarga ming marta rahmat, topganlari to'ylarga buyursin. Mana biz shifoxonamiz shu markaz bo'lgan bo'lishi uchun Farg'ona vodiysida yoki atrofimizdagi mana Qirg'iziston, mana Tojikiston respublikalari biz Andijon viloyatiga, Andijon shahriga juda yaqin. Shuning uchun demak, bu yerda bizda juda ko'p bemorlarimiz Tojikiston, Qirg'iziston respublikalardan kirib kelishadi. Men o'ylayman, bu tibbiyot turizmiga katta hissa qo'shyapmiz deb o'ylayman. Bu yerdan kelgan bemorlar juda mamnun. Chunki u yerda bo'lmaydigan operatsiyalar, demak, bizning shifoxonamizda bo'lishadi. Shuning uchun bu yerdagi shifokorlar bizga yo'llanma bilan yuborishadi. Ayniqsa biz xususiy bansada ishlaymiz. Bizga hali bir yo'llanma bilan kelishmaydi. Bemorlar o'zlari xohlab kelishadi, istab kelishadi. Ha, buning uchun biz yaxshi mehnat qilishimiz kerak, yaxshi davolashimiz kerak. Bo'lmasa mana bu yaxshi davolamasiz, sizni orqangizdan biroq istab kelmaydi. Bemorni nafaqat dori-darmon, balki shirin so'z, qaynoq mehr bilan darddan forig etishga, malham bo'lishga shoshilgan Muhammadjon To'rayev kabi shifokorlarimiz hamisha e'zoz va ehtiromga munosib. Eltanidigan ko'z shifokori Muhammadjon To'rayevning eng katta orzusi nima? Shu xalqqa xizmat qilish, sidqi dildan. Kelgusida shu shifoxonamizda yana ham kengaytirish. Chunki hozir mana bu shifoxonamiz kichiklik qilyapti. Chunki bemorlarga xizmat ko'rsatishga kichiklik qilyapti. Demak, kelgusidagi orzuyimiz shu shifoxonamiz yanada kengaytirish. Xalqqa xizmat qilishimizni sifatini yanada oshirishga harakat qilamiz. Ulug'larimiz tibbiyot barcha san'atlar ichida eng ulug'idir deya. Alisher Navoiy hazratlari esa shirin so'zli mohir tabib tan xastaligiga shifodir deya bejizga lutf etmagan. Ana shunday sharafli va mas'uliyatli kasb fidoilarini takror-takror sharaflashdan, e'tirof etishdan charchamaymiz. Hamisha xalqimiz ardog'ida bo'ling. Aziz tibbiyot xodimlari.